Merhaba salam dostlar, sizler yana o şey Cameron Game dostlar. Bana ben bir acayip uy kurup koydum. Birinci video oletkenim için juda hayajonlanyapman yapan dostlar. Bana bu basen kurup durgan ilerde. Bu ise arka tamam. Bir yerge gulay keslam. Oh, lagen narsalarini kırışlarin mumkun. Ana dostlar. Hozir uyni ichini ko'rsataman mana. Ko'rib turganingizlardek, mana uyni ichi berdi. Kitob o'qiysizlarmi, ovqat yeysizlarmi, xohlagan ishingizni qilaverasizlar. Noto'g'ri tushunmanglar, mana bu yerda kitob o'qiysizlar. Mana bu yer esa yotoqxona berdi, yotib uxlaysizlar, bergan narsalaringizni solasizlar. Bergan xohlagan narsangizni solishingiz mumkin. Qurollarni bir-birlar solishingiz mumkin. Mana men patronlar sop qo'ydim. Patronlarni sop qo'yganman chunki men avtomat bundan o'rnatganman. Mana ko'rishinglar mumkin. Keyingi videomda shu uyni qurishni o'rgataman. 200 ta like yig'ib bersanglar albatta. Va mana shu modni o'rnatishni o'rgataman ikkinchi videoyimda va 200 ta like yig'ib bersanglar bo'ldi.